Tojikiston mintaqada koronavirus eng oxiri aniqlangan davlat. Lekin COVID-19 bu yerda tez tarqamoqda. Kasallar soni rasman 1,5 mingdan oshgan. Ulardan qariyb 40 kishi nobud bo'ldi. Bu Markaziy Osiyodagi eng yuqori o'lim ko'rsatkichi. Dunyodagi o'rtacha 1-2%lik holatdan ham ancha baland. Xalqdan ma'lumot yig'adigan muqobil sayt esa Tojikistonda o'lganlar soni aslida kamida 240 nafar deb ham chiqdi. Biroq Tojikiston hukumati ushbu ro'yxatni rad etdi va saytni blokladi. G'arb matbuoti hozir sobiq Sovet davlatlari, xususan Rossiyada koronavirusdan o'lish hollari juda kamligini shubha ostiga olmoqda. Qo'shni O'zbekiston yoki Qozog'istondan farqli tarzda Tojikiston keskin karantin kiritgani yo'q. Mamlakat Navro'zni nishonladi. Ancha vaqt masjidlar, sartaroshxonalar va boshqa xizmat joylari ochiq qoldi. Mamlakat endi bu yilgi hayit namozini masjidda o'qimaslikni aytdi. Tojikiston shifoxonalarida esa himoya kiyimlari va dorilar yetishmasligi haqida xabarlar chiqmoqda. Asia Plus saytining yozishicha, mamlakatdagi yagona laboratoriya har kuni 250 kishini tekshira oladi xolos. Bunday suratda 1% aholini tekshirish uchun 1 yil ham yetmaydi.